Yağmur bulsa gel uzat, titrap basar tenime. Rabbim ayla ihtiyat, hasta kılma onamni. Ularsız yaşaş ağır, dinle bir bar nalemni. Otinaman ey Tengrim, hasta kılma onamni. Ana canım anam ben, mihribanım canım ben. Ana canım onam beni, mihribanım canım ben. Otamın kongül pardağı, cana canım onam beni. Otamın sükli yarı, cennet koşan onam beni. Adamı canını ayla aman, hasta kılma onamı. Giltirdiler dünyaya, gördü kanca alamı. Çidediler sınavda, hasta kılma onamı. Dil yarım bilesenlik, yengileme yaramı. Koyup hayatım geçecek, hasta kılma onamı. Muştakdurlar yolumga, kalbin tılma onamı. Razı durman ulumga, hasta kılma onamı. Ona canım onam ben, mihribanım canım ben. Ona canım onam ben, mihribanım canım ben. Otamın kongül artağı, canı canım onam beni. Otamın sükli yarı, cennet kuşum onam beni. Yazar bu tanlagerge Kızıl Olma kafesine taşıyıp bölgemiz. Bu yerde Malham onamda tabanımız 69 yaşlarımla tabi değiliz. Oğullar İslam hakem, Neverlerde Danyan hakem, Diyorcan, Denizli apamdan, Kolevesi İzrail'de ekelilerde Sanobar apamda onlarda bölgeyi topu taklamız. Başlayınız. Assalamu alaikum, hurmatli xonimlar, janoblar, hurmatli qadri baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kun, barchangizga foydali Qizil Olma kafesidan restoranda ko'rib turganimizdan, diydor qilishganimizdan bahoyatda xursandmiz. Mantiqimiz albatta bugun chiroyli koshonaga xabar ranjida qilishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonda mehribon ona duoga bo'lgan marham onamni davlat markaziga chorlab qo'yardim. Shu yerda bo'lsalar bo'ldiroq Assalamu alaikum, mahamona taballuta yurnan kumani masan. Bugungi kunlar, bugungi bayramlar, bugungi shukrona oqshomlaringiz tabarruk 69 yoshlaringiz mubarak bo'lsin. Mahamona bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir birdan mehribon farzandlaringiz birinchi galda o'g'lingiz Islom aka nomidan. Qolaversa nabiralaringiz Doniyorjon, Diyorjonlar. Qolaversa oilasidagi qizingiz, yana keldingiz salom alaykum nomidan aytasiz uchun bir-biridan chiroyli sovg'a salomlardan tashrif buyurganmizki, nimagaki Bahromona ancha bo'ldiki Islomakamda salom alaykumdan murojaat qilgan kelgan hatto xonadonimizda ko'rishmagani oilamizning farishta insoni, bizlarni duo qo'yimiz, bizlarni mehribonimiz, biz uchun eng yoshlik navqiron umrlarni baxshida etgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, bir ikki kunmas 5-6 yilda biz uchun uxlamagan farzandlari uchun uyqusidan voz kechgan onajonimizda tabarruk 69 yoshlari farzandlarim o'sin o'ssin deb sochlariga oq tushgan, yuzlariga
qachon tushgan onajonimiz. Bizlar mehribonimiz. Eng yoshli navqiron umrlarni bizga baxshida etgan. Umrlari mehnatda o'tgan. Farzandlari qirovdan kam bo'lib qolmasin. Boshlari sajdadan boshqa joyga egilmasidir. Umrlarni mehnatga baxshida etgan. Muhammad mehr muhabbatini bizga baxshida etgan. Onajonimiz tavallud ayyomida tug'ilgan kunlarda. Onajonim 69 yoshlarda hayot olmoqdalar. Tavallud yoshlarda. Mana shu yaxshi kuniki biror marta kinolmadilar. Biror marta nolmadilar. Faqatgina farzandlarim o'tsin, o'ssin dedilar. Faqatgina farzandlarim yuksaklikka ko'tarilsin deb harakat qildilar. Hattoki men hozir kirishdan oldin keldingiz bilan gaplashdim, salovat aytdim. Mana 5 yil bo'ldi o'zim Izraildaman. Farzandlarimga mana turmush o'rtog'imga har doim issiq sovg'idan xabardor. O'zi yoshlari ulug' va qaynonamga xizmat qilishim kerak degan qaynonam bizga xizmat qilib beribdilar. Farzandlarimni to'ylarga hattoki borolganim yo'q, mana qaynonam boshi qosh qoldilar. Mana shuncha yillar xonadonimizda usta qo'ydik, mana qaynonam hammasiga boshi qosh qoldilar. Hammasini hattoki uyimizga mehmon kelsa va xijolat bo'lamanki o'zim olisdaman, lekin onajonim dasturxonlarni tartiblarda hattoki hammasini yumushtirib hammasini joy-joy qilib keyin ketadi va hozir tashqariga kirsam shunaqa qaynonamga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Agar kimda kimni shunaqa qaynonasi bo'lsa ishonsinki hayotdagi eng baxtli inson. Bir ona, bir qaynona kimlarga farzandiga nima berish kerak bo'lsa bizlarni onamiz berganlar. Hech kim ko'rsiz berganlar. Va shunaqa qaynona borligidan baribir bir aytib olamanki, men qaynonam bilan faxrlanaman. Agar qaynonamni tabriklashga borsangiz, eng chiroyli gullardan olib boring. Mana qaynonam eng chiroyli gullarga moyil bo'lgan sotdilar. Aynan siz uchun marhamona, olisdagi keldingiz, shu yerdan islom akamlar, nabirangiz nomlaridan chiroyli gullar sizlar bitta gulroq sotsanglar bilan birga Islom akamlar, salom alaykum, nabiylaringiz nomlaridan aytasiz, yetargan to'xtator.
istiqbollari, ya'ni qatnomalar borki, onajonimizga, mehribonimizga inshaalloh hoji ona maqomini olib berishga o'zimizga va'da berganmiz. Ishlarim yurishib ketsa kelmagan. Kattadan bo'lsa butkul hal, dunyoni bir chetga qo'yib eng avval onamni makkaga olib boraman. Kattadan qadrim kelmagan hamon, men nodon qadriga yetmagan hamon, mehrga hech davo etmagan hamon onamni makkaga olib boraman. Qo'yaman ko'nglimda ko'ngliga solib, orzuyim ushalmay ketmasin qolib, yo'l bo'yi otimga otqilab qolib, onamni bankiga olib boraman. Men jamon bu yaxshi ko'rgan haqqi, bo'lmasam kelib qo'l so'rgani haqqi, jonidan menga jon bergani haqqi, onamni bankiga olib boraman. Bugungi bayramdan bugungi unutilmas
farzandlar bugungi shukrona oqshomlari muborak bo'lsin. Albatta kelganingizda ular bizga chiroyli tortlarni taklif qilamiz. Menga albatta onajon tug'ilgan kunda chiroyli tortlar ustiga shamchiroqchilar uchun maslahat yaxshi tilaklar izgunlardan qilmasak tumanda to'g'ri ishlaganingiz uchun maxsus tortlarimiz. Keling birgalikda shamchiroqchilarni o'chirib yaxshi tilaklar qilamiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlarga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizni amalga oshirib davom etaman. Keling hamma ishlarimizda bir yaxshi tilaklar qilamiz. Barcha mehmonlarga bir kelib qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat. Hammalarning xush kelibsizlar. Hamsiyalarim, qudolarim, opa-ukalar, nevaralarim, evaralarim, hammalarning xush kelibsizlar aylanay. Hammalarning sog'lig'i salomat bo'linglar. Menday nevara, evara, chevaralarga hammalarga nasib qilsa iloy. Hammalarning sog'lig'i xush kelibsizlar. Kelinglar, katta rahmat. Bo'lsin, birga men bersin. Men qizimda ham kelgan yurtdagi uzoqlarga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, topgan yaxshi kunlarga kelsin. O'g'lim ham ilhomga ham xudo kuch quvvat bersin. Sog' salomat yursin, ishlari o'ngidan kelib yursin hamisha. Hammalari xush kelibsizlar, salomat bo'linglar. Rahmat, yangi chiroyli tilaklardan nabiraingizga izohlar kutib qolamiz. Rahmat. Bugun onajonimni mana shu yozgan dasturxonlariga men shu fursatdan foydalandim. Onamni chin ko'ngildan tabriklayman. Iloyingizdagi tirsinlar boshimizga sog'-salomat bo'lsinlar. Sizlar vaqtingizga hamisha sog' bo'lsinlar. Har doim sizlar yo'qmisiz? Albatta kelingan davramizga mehmonlik qilib inshaalloh qolamiz. Sizlarga chiroyli sovg'alar va chiroyli dasturxonlarni kutib qolamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Kattadan katta salomlarim hammalaringa. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Avvalam bo'lib, ko'nglim juda ham hayajondan juda ham shunday xursandchilik kunida ko'nglim teratibdi. Apa jo'sizga salomlar. Thank you.
Ibi ibi di mana kita? Ibi ibi di mana kita? Ibi ibi di mana kita?
Bayramingiz muborak, bugungi tavallud ayyomidan tabarruk yoshlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz, shukrona oqshomlaringiz muborak bo'lsin. Va tashakkur endi hammamiz yaxshiroq turib olamiz. Esdaligichalasimizga tushib olamiz va professional fotograflarga e'tibor qilib, chiroyli qilib nasiblarga olib qo'ysizlar. Ham esdalikka qoladi, qolaversa orasidagi yaqinlarimiz yo'q. Marhamat, yondagi navbat panasi esa shu bilan qatorda davramizga yana bir bor Bunyodbek Kenjayevni chorlab qolamiz. Albatta chiroyli qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz va barcha yig'ilgan hurmatli mehmonlarga bugungi kuningiz, bugungi oqshomingiz xayrli bo'lsin deymiz. Rahmat bachalar. Thank you.